ba'zi kadrlar ko'nglingizni xira qilishi mumkin. Zomin Bandaliyev o'lishiga sal qolgan kunni xotirlaydi. Uyimdan endi chiqqandim. Hali bir qadam yurmasimdan shu yuz berdi. To'satdan bir ovoz va kuchli portlashni eshitdim. Ovozni eshitdim, lekin qolgani esimda yo'q. Hushimdan ketibman. Kasalxonaga olib kelishdi. Qattiq og'riqlardan kechalari uxlay olmayman. Nafas olishim qiyin, shunga uncha gapira olmayman. Ozarbayjonga ko'ra 28 oktyabrda Armaniston man etilgan klaster bombasini bardaga tashlab kamida 20 kishini nobud qildi. Ikki tomon ham taqiqlangan klaster bombasini ishlatishini rad etadi, ammo Human Rights Watch buni tasdiqladi va qoraladi. Qo'shnisi Zomin qutqarilgan onni videoga yozib olgan. Larzaga kelgandim. Ota sifatida umidimni uzdim. Mashinani bu ahvolda ko'rib, u o'lgan deb o'yladim. Lekin Allohga shukr, shifokorlar yordamida u omon qoldi. Bomba parchasi mashina bagajini vayron qilgan. Qarang, bomba parchalari metal va o'rindiqni teshib o'tgan. Chunki bu ehtiyot o'tirajoqda. Yaxshiyam yonida hech kim o'tirmagandi. U odam omon qolmasdi. Şükürler olsun ki, yani yanında gayri bir şahs olmuyor. Yakınlıktaki Agdam hududunu 90-cı yıllarda Arman güçlere egallagan. Ateş kesimge binavan bu hudud Azerbaycan'a kaytarıldı. Men Agdam'ını hiç görmegen ben. Kışlağımızını hiç görmegen ben. Bu men üçün baxt, fakhir. Öz yerlerimini körüşünü isteymen. Onu öpüşünü isteymen. Baxtim shu qadarki gapira olmayman. Tushunyapsizmi? Sözü danışa bilmirəm. Zuli hududu ham Ozarbayjonga qaytarıldı. Bazı sobiq qishloq ahli eski uylarini ko'rishga qaytishdi. Men 52 yillik stajga ega o'qituvchiman. Zulida tug'ilganman. Zulidan bo'la turib, bugun o'z uyim qarshisida turar ekanman. Bu baxtmi yo hayajon bilmayman. Fizul shahar sakini kimi o'zimni bilmiram, xoshbaxt. Ko'p qishloqlar endi huvullab qolgan. Bu yerlarda yashagan ko'pgina sobiq aholi vakillari hudud minalar va bombalardan tozalanmaguncha ortga qaytmaydilar.